Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 2023 yil 26 noyabr. Ko'rib turganingizdek ramenlarimiz 6 oktabrda ekilgan edi. Mana bugungi kunda hozirgi holatda mana uje bu yoqlardan yulib sotyapmiz uje. Yulib sotilgan uje. Ko'rib turganingizdek mana shularni. Uje 6 oktabrda ekilgan bo'lsa, 26 bo'lsa bugun 50 gün bo'pti. 50 kunda uje sotuvga tayyor bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek hozirgi holatlar shundoq. Endi bu tursa yana ham semirib ana qilishi mumkin. Nu uje sekin sotishni boshlaganmiz bularni. Bu navimiz Lotus. Nav Rixvan firmasidan Lotus degan. Anaqasi bu kachanchasi konus sumon bo'ladi. Batsiola yalpoqlog'i bo'lib, bayg'alar shalpoq yoyilganroq bo'lib, dog' o'ramalarga o'xshab, o'rtasi ochiqroq bo'lib o'ssa, bu konusman bo'lib, tez kechan o'rishga kiradi. Batsiolaga qaraganda ves kamroq beradi. Shunaqa. Hozirgi holatlari ko'rib turinglar-da, shu holatda shu ekilgandagi shu bitta ikkita boshida suvarilgan bo'yicha qayta suvarilmagan. Ob-havolarimiz issiq keldi. Xudoga shukr, shuncha ham tez pishib qoldi. Atak 6 oktabrda ekilgan narsa o dekabr oxirlariga borib pishish kerak bo'lgan edi bizani anaqamiz bo'yicha. Endi havola salqin bo'lsa, havola issiq bo'lganiga ham tez yetilib qoldi. Suv ham ko'p berilmagan, bir shu boshida sug'orilgan bo'yicha, keyin qayta sug'orilmagandan keyin kasallar tushmasin, tegidan chirish ko'payib ketardi bu yerimizda. Tegidan mana mana shu bandi mana shu bandidan shundoq bir-biriga kasal o'tib ketaverardi. O'shanchun tig quruq tursin, kasal bo'lib ketmasin degan ma'noda qil shunaqa kam sug'ardik. Ko'p turganlarda tegilari xudoga shukr top-toza turibdi. Qurt yegan anaqasi unaqa kasallikdan emas. Tegilari toza. Urmasa kasal emas, qurt yegan ekan. Mana pashti hammasiniki, pashti tegilari toza turibdi nimalari. Shu tegidan chirib naqib ketardi-da ko'pincha shuringa kam sug'ardik. Xo'sh. Asosan o'zi shu 6-10 oktabrda kelgan narsalar dekabr oxirlariga pishish kerak edi. Bu yil havo issiq keldi. Kechalari plus 10 gradislar atrofida sal undan kamroq 5-6 laga tushib qotdi. Atak kunduz kuni 20 dan oshiq gradus bo'ldi. Panel chekirsiz issiq, bo'lmasam pochkalar nimalari hali ochiq. Shuni hisobiga ham pishib qoldi. Keyin shunga yarasha narxlari ham arzon. Hozir bu narxlari ham misol uchun serobgarchilik, pishirgarchilik bo'lganiga bitta bu emas, hamma narsa arzon. Endi bu narsalarni hozir pishib oldi. Endi narxni bozori Alloh bilguchi. Mana shu hozir ko'p ekkanlarniki hozir vaqtli pishib qolgan bo'lsa, endi qishkiga narxlar ko'tarilib ketish ehtimoli ham yo'q emas. Chunki mana hozir qishga deb ekilganlarniki ko'pchilikniki salatlari yo aysberglari hammasi pishib qoldi-da, pashti. Mana shu bizga qator ekkanlarniki pishib bo'lgan uje. Endi bundan keyingi ekkanlarniki endi bu yo'q, ya'ni ana ob-havoga qarab, agar havoli qattiq sovib ketadigan bo'lsa, qishda narxlarini ko'tarilib ketish ehtimoli bor. Chunki hozir qishga deb ekkanlar ko'pchilikniki vaqtli pishib qoldi. Pishgandan keyin ushlab tura olmaydi. Sovurib ketadi. Sotib olish kerak. Mana shu o'rtadan boshlab mana semirganlarni biz ham sotish boshlagandik. Atak mana shu qanaqa ham mashinaga o'xshab, hamma yo ramen bo'lib turgan edi. Ramenning bitta yaxshi tarafi tikka o'sadi. Shunga ham yerga son ko'proq ekcha bo'ladi. Hozir bunda ham sal oralar ochiq turibdi. Mana kichkinasi mini ramen tushib qolgan. Lotus. Aysbergli yotib o'sganining hisobiga joy keng ko'p oladi. Bu ramenlar tikka baylari tikka bo'lganiga unchalik joy ko'p olmaydi. Ya'ni ko'chat soni ko'proq ekcha ham bo'ladi. Yani hozir yulingandagi holatlari